Assalomu alaykum. O'zgidromet markazi ertaga 24-noyabr kuni O'zbekiston hududida kuzatiladigan ob-havo haqida ma'lumot berdi. Unga ko'ra, Toshkent shahrida havo o'zgarib turadi, yog'ingarchilik kutilmaydi. Shamol sharqdan 5-10 metr sekund tezlikda esadi. Harorat kechasi 7-9 daraja, iliq kunduzi 14-16 daraja iliq bo'ladi. Qoraqalpog'iston, Xorazm viloyati, Buxoro va Navoiy viloyatlarida ham havo o'zgarib turadi. Yog'ingarchilik kutilmaydi. Shamol sharqdan 7-12 metr sekund tezlikda esadi. Harorat kechasi 3-8 daraja iliq, kunduzi 14-19 daraja iliq bo'ladi. Toshkent, Jizzax, Sirdaryo viloyatlarida havo o'zgarib turadi. Yog'ingarchilik kutilmaydi. Shamol sharqdan 7-12 metr sekund tezlikda esadi. Harorat kechasi 4-9 daraja iliq, kunduzi 13-18 daraja iliq bo'ladi. Samarqand, Qashqadaryo, Surxondaryo viloyatlari, Andijon, Namangan, Farg'ona viloyatlarida ham havo o'zgarib turadi, yog'ingarchilik kutilmaydi. Shamol sharqdan 5-10 metr sekund tezlikda esadi. Harorat kechasi 0-5 daraja iliq, kunduzi 10-15 daraja iliq bo'ladi. Respublikaning tog'li hududlarida havo o'zgarib turadi. Ba'zi joylarda yog'ingarchilik, yomg'ir, qor, tuman tushishi mumkin. Shamol sharqdan 7-12 metr sekund tezlikda esadi. Harorat kechasi 0-5 daraja iliq, kunduzi 7-12 daraja iliq bo'ladi, deyiladi xabarda.